qalampirdan gapiramiz. Avvalroq Gulnora Karimova farzandlari Islom Karimova va Iman Karimova Ucell kompaniyasi onalariga tegishli ekani haqida ma'lumotlar taratgan edi. Shu munosabat bilan Ucell kompaniyasi bayonot bilan chiqdi. Kompaniyaning ta'kidlashicha, aloqa operatori 100% davlatga tegishli. Ijtimoiy tarmoqlarda Gulnora Karimovaning farzandlari Islom va Iman Karimovlarning maktublari tarqalib va muhokama qilindi. Ushbu maktubda xususan Karimova go'yo Ucell aksiyalariga egalik qilishi va hozirgi paytda kompaniya davlat tomonidan emas, boshqa mulkdorlar tomonidan muvaffaqiyatli boshqarilayotgani haqida aytilgan. Ikkala bayonot ham mutlaqo haqiqatga to'g'ri kelmaydi. 2018-yil 5-dekabr kuni O'zbekiston Respublikasining xususiylashtirilgan korxonalarni qo'llab-quvvatlash va raqobatni rivojlantirish qo'mitasi Shvetsiya hukumatiga tegishli Telia guruhi Kaskom Ustav kapitalidagi 100% ulushi 215 million AQSh dollariga Kaskom kompaniyasining Telia guruhi oldida bo'lgan 485 million AQSh dollar atrofidagi qarz majburiyatlari bilan birgalikda sotib olgan. Bitim bir nechta davlatlarning vakolatli organlari tomonidan amalga oshirilganda, Karimova kompaniyaning aksiyalariga aloqasi yo'qligi aniqlangan. Shunday qilib, 2018-yil dekabr oyida O'zbekiston Respublikasi vakolatli agentligi orqali Kaskomni Telia kompaniyalar guruhidan sotib oladi va eng muhimi, unga egalik qilishni va boshqarishni davom ettirmoqda. Kaskomni sotib olish jarayoni bir qator davlatlarning barcha zarur huquqiy, moliyaviy va tartibga solish talablariga qat'iy muvofiq ravishda amalga oshirilgan. Yuqoridagi xatda yagona haqiqat Kaskom muvaffaqiyatli boshqarilib kelinayotganligi. 1.5 yildan kam vaqt ichida kompaniyamiz O'zbekiston Respublikasida telekommunikatsiya sohasida ilg'or texnologiyalarni rivojlantirishda haqiqiy yetakchiga aylandi, deyiladi bayonotda. Mavzu yuzasidan batafsil ma'lumot qalampir.uz saytida.